Taşviştadır bu afattan butun dünya. Halkımga ham yog'ildi ya qalb zimziyo. Bir kasbning mehnatiga jonlar fido. Tashakkur sizlarga nur shifokorlar. Ming-minglab bemorlar sizlarga mushtoq. Allohning marhamati bu ham ushbu choq. Yuzu ko'zingizda haftalik charchoq. Tashakkur sizlarga nur shifokorlar. Mustahkam himoya yuz taningizda. Fidoilik oqar qon qoningizda. Yig'laysiz, yig'laysiz xastalar yuragingizda. Tashakkur sizlarga nur shifokorlar. Oilangiz, farzandingiz intizordir. Bag'ringizga bosa olmaysiz bu ozordir. Xastalar ko'zingizga boqar umidvor. Tashakkur sizlarga nur shifokorlar. Duoda sizlar uchun butun xalq qo'li. Yorlaqasin sizni kuch, sog'lik yo'li. Biz uchun ishdasiz, biz uyda qoldik. Tashakkur sizlarga nur shifokorlar. Agar tibbiyotni odamlarga ishontirib olsak, tibbiyot xodimlari xalqimizga munosib xizmat qila olsa, ana shu nur ustiga nur bo'ladi. Albatta, mana bu yerda juda ko'p tibbiyot xodimlarini ko'ryapman. Albatta, men nomlaringni aytib, men hammalaringni turg'izib, ta'zim qilishga tayyorman. Nima desangiz, har bitta bolani, odamni, har bitta insonning hayotini saqlab qolish hech qaysi boylik bilan, hech qaysi mezon bilan teng bo'lmaydi. Kelinglar shu tibbiyot xodimlariga alohida bir rahmat deylik.